Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkani hijrat qilib chiqib ketganlarida Quraysh mushriklari u zotning tirigi o'ligiga 100 ta tuyani mukofot qilib qo'yishdi. Qo'lidan kelgan kelmagan odam payg'ambarimizni tutib mana shu mukofotga ega bo'lishlikka haris bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr Siddiq ketayotganlarida ana shu mukofotning ilinchida Suroqat ibn Molik al-Jushumi bularga ergashdi. Sira darslarda aytganmiz, eshitgansizlar. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Suroqaga "Kayfa anta ya Suroqa va fi yadayka siwaray kisra" dedilar. Ya'ni xabarni yashirib Qurayshga aytmaslik va'dasini olib qaytib ketayotgan edi Suroqa. Payg'ambarimiz aytdilarki, "Ey Suroqa, Kisroni bilay uzuklarini qo'lingga taqqaningda holating qanday bo'larkin?" dedi. Nima deyapti? Yurtidan qochib ketayotgan, tirigi o'ligiga mukofot qilib 100 ta tuya tikilgan odam shunaqa deydimi? Yana o'sha davrdagi eng qudratli bo'lgan Fors mamlakatini, podshohini bilay uzugini va'da qiladimi? Bu qanaqa ishonch? Ha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zining al-Qodir bo'lgan Robbisiga bo'lgan iymoni komil. Ha, Uzot sallallohu alayhi vasallam al-Qodir bo'lgan Robbisini va'dasiga ishonadi. Tushkunlikka tushmaydi, chunki Alloh har narsaga qodir. Madinaga yetib boradi, davlat barpo qiladi, qo'shin jamlaydi, musulmonlar Forsni mag'lub qiladi. Ana shunda ey Suroqa, seni qo'lingga Kisroni bilay uzuklari taqiladi. Seni asringda bo'ladi. Rasulullohning va'dasi hayotda haqiqat ko'rildi. Rasululloh o'zini Robbisini al-Qodir ekanligiga iymoni komil, shuning uchun ishonadi, tushkunlikka tushmaydi. Shuning uchun birodarlar, hozirgi kunda dunyoni g'arbi sharqini qaraydigan bo'lsangiz, bizni dinimiz, musulmonlar, islomimiz har xil tuhmat bo'xtonlarga uchrab turibdi. G'arbni, sharqni ommaviy axborot vositalarini qilayotgan ishiga qarasangiz, dinimizga hech qanaqa aloqasi bo'lmagan terrorni, qonxo'rlikni, islomda umuman qoralangan ba'zi ishlarni islomdan ekanligini tuhmat qilib, bo'xton qilib, hammani ishontirmoqchi bo'lishadi. Ha, ummat hozir mana shunday bir xor holatda birodarlar. Ammo sodiq mu'min, sodiq iymon egasi Alloh taoloning nusratiga ishonadi. Chunki innalloha ala kulli shay'in qodir. Alloh har bitta narsaga qodir. Albatta Alloh taolo o'zini nusratini beradi mu'minlarga. Mu'min bandalarni yordamsiz tashab qo'ymaydi. Mu'minlarni aziz qiladi, aniq ishoning. Faqat mu'minlar Allohning shu nusratini olishlikka loyiq bo'lish kerak. Alloh taolo albatta nusratini beradi, faqat unga loyiq bo'lish kerak. Iymonida sobit bo'lish kerak, amallarda sobit bo'lishligi kerak, o'lchov tushunchalarda to'g'ri bo'lishligi kerak. G'arbdan, sharqdan kelgan tasavvurlar bilan, tushunchalar bilan yashamaslik kerak. Alloh taolo aytadi astagfirullah, "Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'laun in kuntum mu'minin." Kufrga qarshi kurashda suslashmanglar, g'amgin bo'lmanglar. Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsanglar, sizlar oliy bo'lasizlar, sizlar ustun bo'lasizlar. Bizning iymonimiz komil. Alloh qodir mu'minlarni aziz mukarram qilishlikka. Avval aziz mukarram qilganidek. Faqat bu xalq, bu ummat, bu musulmonlar Allohning nusratiga loyiq bo'lishlari kerak. Shuning uchun birodarlar, biz aniq ishonamiz. Al-Qodir bo'lgan Robbimiz bu koinotda bo'layotgan har bitta narsadan xabardor. Alloh bo'layotgan narsalarni bilmayaptimikin, bexabarmikin deb o'ylashlik iymonga teskari tushuncha. Astagfirullah. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Qancha daraxt bor yer yuzida? Qancha bo'lgan va qancha bo'ladi daraxtlar? Va qancha barglar bor? Ana shu barglardan birontasi yerga uzilib tushmaydi, magar Alloh biladi. Alloh hamma yoqda bilib turibdi. Alloh o'zini dushmanlarini g'olib qilishlikka qodir emasmikan deb o'ylash birodarlar iymonga teskari tushuncha. Chunki innalloha ala kulli shay'in qodir. Alloh hamma narsaga qodir bo'lgan zot.
Yeryüzünde bulunan kişilerde Allah'ın parvası yok mu ki? Degen düşüncede buluşan buradalar imanı tezkere düşünce. Çünkü estaizu billah ve huve allazi fis semai ilahun ve fil ardı ilah ve huvel hakimul alim. O Allah, osmanda ham ilah, yerde ham ilah bo'lgan zot. O hikmat egasi ve buluşu bo'lgan zot. Müslümanların düşmanları Allah xohlamagan ishni ham qila olishadi deb o'ylashligan birodarlar imonga teskari shuncha. Müslümanlar da har kılışı yaptı mı? Har kılışı yaptı. Allah bilimi yaptı mı? Allah bilimi yaptı. Ne demek tek koy yaptı? Müslümanlar şunca layık olup kaldı. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا اِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ Kafir bo'lgan kimseler üstün keldik deb hisoblashmasin. Ular hargiz aciz kıla olmaydılar. Yani Allah da albatta cezalarını beradi ularni. Biz mu'min sıfatlı birodarlar, Alloh taolo hamma narsani bilib turadi. Har narsaga qodir. Yeryüzünde bo'layotgan ishlarga Alloh beparvo emas. Allohni iznisiz dinimizi düşmanları o'rnidan qimirlanmasligi, ular Allohni qabzasidan qochib qutula olishlikka qodir emasligiga iymon keltirishimiz kerak. Nima bo'layotgan bo'lsa Alloh xohlagani uchun bo'lyapti. Bilinki, mana shu musulmonlarning ustida hozirgi kundagi bo'layotgan mana shu ishlarda bir ulug' hikmat bor. Müslümanlar için fayda var. Lekin bu hikmetini, bu faydanı siz bilen bizi gözümüz ilgamiydi. Çünkü Allah Ta'ala'nın nimetleri var. Zahiri ve batini. Körünüp durgen nimetleri var. Ve körünmeyken nimetleri var. Ve asbaga aleykum ni'amahu zahireten ve batina. Ve sizlerge barcha zahiri ve batini nimetlerini kamil kılıp bergen körmeysiler mi? Biz Allah Ta'ala'nın Al-Kadir ismi hakkında ders kılıyap biz. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah her nesaya kadir boyan zat. Mana şu etkadiz müstahken boladiyan bosa kalbizde hatır cemliği boladı. Allah'ın yardımı boyan işenç payda boladı. Al-Kadir ismini Kur'an ve sünnette varid buluşluyor. Bu isim, Al-Kadir ismi Kur'an'da hem zikri var, hadiste hem. Estağfirullah. Yahluqu ma yaşa'u ve huvel alimul kadir. O, özü hohlegen nesanı yaratur. O bilimdon ve kudretlidir. Bana Kur'an'da yine bitti bir misal. Estağfirullah. قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِيُ الْمُلْكَ مِنْ مَنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُضِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرِ اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ Ayting, ey mülkü devlet egesi bo'lgan Allah'ım, sen istegen kişinge mülk ata kılırsan. İstegen kişinden bu mülkünü tortup olursan, istegen kişini aziz kılursan, istegen kişini hor kılursan, bor yaxshilik yolg'iz senin kulundadır, albatta sen barcha narsaga qodirsan. 30 ta o'rinda birodarlar, innallohu ala kulli shay'in qodir cümlesi keladi. Albatta Alloh har narsaga qodir bo'lgan zot. Mana siz bilan biz her günü namazdan ki okuyduğun kelime-i tevhid. La ilahe illallah vahdahu la şerike lah. Lahul mulku ve lahul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Yegane Allah'tan özgü ilah yok. Onun şeriki yok. Mülk unga hastır. Hamd unga hastır. O her narsaya kadirdir. Allahümme la maniye lima a'tayta. Parvardigar sen bergen narsanı tosup aladiyan yok. Valla mu'tiye lima mana'ta. Sen men kıgen narsanı beradiyan yok. Yani sen berişti halasın hiç kim tosup olamaydı kelada. Eğer sen berişti haklamasın hiç kim beramaydı. Valla yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Huzurinde baylık egesige baylık ifade vermeydi. Allah sizi baytıp o işte haladı mı? Bütün dünya karşı dursun Allah sizi baytıp o işe kadar. Estağfirullah. Ma yaftahillahu linnâsi min rahme. Fela mumsik ala. Ve ma yumsik fela mursil alahu min ba'di. Allah adamlar için ne bir rahmet, merhametini açıp koysa, bas onu üşlep, tosup kal göçü olmaz. Ve nimeni üşlep kalsa, bas uzat üşlep kalgenden keyin, o narsani bandalarga bir an tüybar göçü olmaz. Eğer Allah siz bilen bosa, kim sizge zarar etkisi alaydı? Eğer Allah sizge karşı bosa çi, kim sizge payda keltir alaydı? Çünkü etçimiz gerek ki parvardigar, seni topgan banda nimani yo'qotibdi?
seni yo'qotgan banda nimani topibdi? Qudrat, qadar va qodir kalimalari. Mana qodir so'zi qaysi so'zdan chiqarib olingan, ishtiqoq qilingan? Taqdir so'zidanmi, qudrat so'zidanmi? Mana masdari bir, masdari bir. Taqdir, qadar so'zidan chiqarilganmi al-qodir? Yoki qudrat so'zidanmi? İkita adam var. İlimli adam, cüratli adam. İlimli kişinin işi, tedbiri, rejası puxta boladı. Çünkü nima var onda? İlim, marifat var. Cüratli adam da ilim, marifat bo'lmaganligi uchun onun işini, tedbiri, ilimli adamın işini tedbiri deki bo'lmaydi. Oliy derecedeki ilimi var adam ki, maksadiga yeta olmaydi. Nima uchun? Tedbiri zor o, cürati yok. Endi cüratli adam, cürati var, lekin tedbiri yok. Kamchiligi da, shijoatli kişi bir işini qilish kerak, ama ilimsizligi sababli qanday yo'l tushdi bilmaydi. İlmi bor, cürati yok. Cürati var, ilmi yok. Savol. Qadrlagan odamingizni doim yaxshi ko'rasizmi? Siz qadrlaydigan bitta odam bor, doim yaxshi ko'rasizmi? İkinci savol. Yaxshi ko'rgan odamingizni doim qadrlaysizmi? Yaxshi ko'rdi degani albatta qadrladi degani emas. Qadrladi degani albatta yaxshi ko'rdi degani emas. Yaxshi ko'rgan odamingizni doim qadrlaysizmi? Qadrlagan odamingizni doim yaxshi ko'rasizmi? Gohida bir odamni qadrlaydi, ammo yaxshi ko'rmaydi. Yoki yaxshi ko'radi, ammo qadrlamaydi. Misol bilan tushuntiramiz. Ota-ona farzand uchun muhabbatni eng oliy martabasida turadi. Ama bu ota-ona savodsiz. Farzand olimlik maqomiga yetgan. Ota-onasini yaxshi ko'radi, lekin ilm maydonida qadrlamaydi. Tushunarli bo'ldimi? Yaxshi ko'radi, ammo qadrlamaydi. Çünkü ota-ona savodsiz. Yaxshi ko'radi, ammo ilm maydonida qadrlamaydi. Endi ikkinchisi. İlimli adam var, oliy darajadagi professor, akademik, ilmida tengsiz, onu qadrlaysiz, ama xulqi, fe'l-atvori chatoqligi uchun yomon ko'rasiz. Yaxshi ko'rib turib qadrlamadi, qadrlab turib yaxshi ko'rmadi. Bir tabib bor, fe'l-atvori yomon, axloqi chatoq, og'zi shaloq, faxshda tinmay gapiradi, ammo o'zini ishini tengsiz mutaxassisi. Onu qadrlaysiz. Tabibligini, lekin shaxsiyat sifatida yaxshi ko'rmaysiz. Ammo Alloh subhanahu va taoloni al-qodir bo'lgan zotni qancha qadrlasangiz, shuncha yaxshi ko'rasiz. Qancha yaxshi ko'rsangiz, shuncha qadrlaysiz. Tabarakasmu robbika zil jalali val ikrom. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning nomi barakotli muborakdir. Allohni buyukligi uchun ulug'laysan, İkramı için yaxshi ko'rasan, Al-Qodir Alloh taoloning güzel isimlaridan. Qancha qadrlasang, shuncha yaxshi ham ko'rasan. Endi qarayimda, qancha odamda qadrlaymiz atrofimizda yurgan ve qanchasini yaxshi ko'ramiz. Alloh Al-Qodir bo'lgan zot. Qodir sözü taqdir sözüdan olingan. Ya'ni cheksiz ilm egasi. Yana Qodir sözü qudrat sözüdan olingan. Demek kuch qudrat egasi. Qodir degan söz ham qudrat sözüden olingan, ham taqdir sözüden olingan. Alloh taoloni ilmi bilan qanchalar xotirjam bo'lsak, qudrati bilan ham shunchalar xotirjam bo'lamiz. Uning qudrati bilan qanchalar xotirjam bo'lsak, ilmi bilan ham shunchalar xotirjam bo'lamiz. Demek Alloh taoloning Al-Qodir ismi taqdir sözüden ham, qudrat sözüden ham olingan. Alloh subhanahu va taoloning Al-Qodir ismi inson bilan uning umri davomida doim birga bo'ladi. Allohning qazosi bor, Allohning qadari bor. Allohning qazosi degani bu Allohning ilmi degani. Allohning qadari degani o'lchovi degani. Alloh hamma narsani bilib turib o'lchov bilan yaratgan zot. Mana shu insonda kibr sodir bo'lishini Alloh taolo bildi va ana shu kibridan qutulishi uchun bir muolajani tayyorlab qo'ydi. Boshiga bir musibat tushadi-da bu yerga kibr qilgan odamni.
xorlangandan keyin alamga kiradida, ustiga kelgan shu musibatning sababi kibr ekanligini tushunadida tavba qiladi. Demek Alloh taolo har narsaga qodir zot. Bilishga ham qodir, tarbiyalab qo'yishga ham qodir bo'lgan zot. Agar siz birodar Alloh bilan birga bo'lib lazzat topayotgan bo'lsangiz, demek siz omonlikdasiz, rohatdasiz, xotirjamlikdasiz. Bilib qo'yinglar, insonning qalbi taskin topishi, qalbi osoyishta bo'lishi, qalbi xotirjam bo'lishi bitta narsaga bog'liq. Bu taskin, bu xotirjamlik, bu sakinat, xotirjamlik Allohning zikriga bog'liq birodarlar. Rabbimiz subhanahu va taolo aytayapti: "Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub." Ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohning zikri bilangina orom olur. Bu nima degani? Insonning qalbi boshqa narsalar bilan ham orom oladi. Masalan, katta pul topsa orom oladi. Bir mansab ketsa orom oladi. Bir muammosdan chiqsa orom oladi. Giyohvand moddalarni nima qilsa, iste'mol qilsa orom oladi. Lekin haqiqiy orommi bu? Bu u orom deb o'ylayotgan narsalar oqibati qanaqa bo'ladi? Qarang, mansabga o'tirib qalbingiz orom oladi, mansabdan tushirish vardı. Orom yo'q. Giyohvand moddani tomiridan haydadi, bir soat, yarim soat orom oldi, keyin u azob. Siz bilan bizni yo'qdan bor qilgan Parvardigorimiz aytayapti: "Ey bandalar, sizlarni qalbingizlar faqat meni zikr qilish bilan orom oladi", deyapti. Zikr bilasizmi qalb uchun nimaga o'xshaydi? Tuvaydagi gulingizga suv qanchalar zarur? Suv quysangiz ko'karib o'sadi, suv quymasangiz qurib qoladi. Xuddi shunga o'xshagandek, lillahil masalul a'la. Allohni zikr qilgan odamning qalbi tirik turadi. Robbisini zikr qilgan odam bilan Robbisini zikr qilmagan odamning misoli dedilar Rasululloh. Tirik odam bilan o'li odamga o'xshaydi. Ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohni zikri bilan orom oladi. Alloh azza va jalla qalbingizga taskin beradi agar zikrda bo'lsangiz, Allohni eslasangiz, zikrda bo'lsangiz. Bu qalbni tamomiy sakinatda bo'lishligi faqat mu'min bandalarga beriladigan Allohning xos ne'mati. Chunki birodarlar qarangda, Alloh taolo sog'ligini ham, zakovatni ham, molni ham, quvvatni ham, chiroyini ham hammaga beraveryapti. Kofirga ham, mu'minga ham beryapti. Ammo sakinat, xotirjamlikni Alloh taolo mu'min bo'lgan do'stlariga beradi, o'lchov bilan ato qiladi. Demek omonlik, xotirjamlik faqatgina mu'minlarga beriladigan xos ne'mat ekan. Agar bilsangiz, deydi Alloh taolo, aytingchi, qaysi guruh qo'rqmay, xotirjam bo'lishga haqliroq? Iymon keltirgan, o'z iymonlarini zulm bilan aralashtirmagan zotlar, ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va ana o'shalar hidoyat topguchidirlar. Sen banda zaifsan, Alloh qodir. Sen faqirsan, Alloh boy. Sen bilmaysan, Alloh biladi. Sen qayerda bo'lma, Alloh sen bilan birga. Alloh taoloningchi birodarlar, bandalar bilan birga ekanligida shubha qilmaylik. Va huwa ma'akum aynama kuntum. Qayerda bo'lmanglar, Alloh sizlar bilan birga. Endi mana shu Allohning birga bo'lishi ikki xil bo'ladi. Umumiy birgalik va xos birgalik. Umumiy birgalik nima? Mu'min bo'lsin, kofir bo'lsin, Alloh u bilan birga. Uni kuzatish bilan, nazorat qilish bilan, ko'rib turishi bilan. Xos birgalik bu mu'minlar bilan bo'ladigan birgalik. Va annalloha ma'al mu'minin. Alloh sen bilan birga nimasi bilan? Kuzatib turish bilan ham sen bilan birga. Endi qo'llashi, saqlashi, tavfiq berishi va yaxshi ko'rishi bilan birga. Aqulu qawli hadha va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi.